hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing o'zbekiston şey. respublikasining soliq kodeksiga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonuniga ko'ra maxsus iqtisodiy zonalarning ishtirokchilariga foyda solig'i bo'yicha imtiyoz berish muddatlari belgilandi unga ko'ra imtiyoz muddati investitsiya hajmiga qarab uch million aqsh dollaridan besh million aqsh dollarigacha investitsiya uchun uch yil besh million aqsh dollaridan o'n besh million aqsh dollarigacha investitsiya uchun besh yil o'n besh million aqsh dollari va undan ko'p investitsiyalar uchun o'n yil muddatga foyda solig'idan ozod qilinadi prezidentning ikki ming yigirma ikkinchi yigirma oltinchi yillarda o'zbekiston respublikasining innovatsion rivojlanish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni bilan ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma oltinchi yillarda o'zbekiston respublikasining innovatsion rivojlanish strategiyasi tasdiqlandi kichik tadbirkorlikning innovatsion faolligini oshirish orqali hududlarning ijtimoiy iqtisodiy jadal o'sishini ta'minlash strategiyaning asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi avgustdan innovatsion mahsulotlar ishlab chiqarishni tashkil etishda tarmoq hudud ilmiy oliy ta'lim tashkilot zanjirining yaxlit tizimi joriy etiladi ikki ming -201 yigirma ikkinchi yil birinchi avgustdan tubdan yangilovchi innovatsiyalar yaratishni rag'batlantirishning quyidagi tizimi joriy etiladi mahalliy ilmiy tashkilotlar va korxonalarga innovatsion tovarlar bo'yicha davlat organlari bilan shartnomalarni to'g'ridan to'g'ri tugra imzolash huquqi beriladi ustav fondida ellik va undan ko'p foiz davlat ulushi bor xo'jalik jamiyatlarida foyda solig'ini to'lagungacha uning o'n foizgacha ajratmalaridan innovatsion faoliyatni qo'llab quvvatlash jamg'armasi मुश्किल है prezidentning avtotransport vositalarini boshqarishda va yo'nalishsiz taksi faoliyatini amalga oshirishda qo'shimcha qulayliklar yaratish to'g'risidagi qaroriga ko'ra 2022 ming yigirma ikkinchi yil birinchi sentyabrdan avtotransportni boshqarish uchun ishonchnomalarni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali my nuqta gov nuqta uz elektron rasmiylashtirish yo'lga qo'yiladi elektron ishonchnomani notarial tasdiqlash talab etilmaydi va u yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan elektron tekshiriladi qaror bilan yuridik shaxslar haydovchilarning ikki yilda brin... bir marta majburiy malakasini oshirish talabi bekor qilindi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi sentyabrdan fuqarolar va yo'lovchi tashish litsenziyasiga ega yuridik shaxslar o'rtasidagi transport ijarasi shartnomalarini notarial tasdiqlash talab qilinmaydi bunda mazkur shartnomalar soliq organlarida elektron hisobga olinadi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi sentyabrdan ikki ming yigirma to'rtinchi yil oxirigacha to'rttadan ko'p bo'lmagan o'rindiqlarga ega transportlarda yo'lovchi tashish o'zini o'zi band qilish deb qaraladi va ushbu faoli litsenziya varaqasi asosida amalga oshiriladi litsenziya varaqasi berishda avtomobilning ekspluatatsiya davriga qo'yilgan talab bekor qilinadi vazirlar mahkamasining qarori bilan yo'l patrul xizmati statsionar postlarida yashil va qizil yo'lak tamoyili asosida harakatlanish tartibini joriy etish to'g'risidagi nizomga ko'ra transport vositalarining harakati foto va video qayd etish qurilmalari orqali qayd qilinib haydovchilarga yorug'lik diodli ekran orqali ishora berish yo'li bilan tartibga solinadi ekranda aks ettirilmagan yoki yashil yo'lak bo'ylab harakatlanish haqida ishora berilgan transportlar yashil yo'lak bo'ylab to'siqsiz harakatlanadi qizil yo'lakdan harakatlanishi buyuril transport vositalari bo'yicha harakat qatnashchilarining hujjatlari elektron ma'lumotlar bazasidan foydalangan holda tekshiriladi aniqlangan qarzdorliklar bo'yicha to'lov amalga oshirilganidan so'ng ularning harakatini davom ettirishiga ruxsat beriladi qarzdorlik to'lanmagan hollarda transport vositalari maxsus to'xtash joylariga joylashtiriladi qarzdorlik aniqlangan transportlarga bir nechta hollarda jumladan qarzdorlikka asos bo'lgan qoidabuzarlik yuzasidan sudga murojaat qilinganda yoki ish sudda ko'rilayotganda harakat davom ettirishga ruxsat beriladi qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishishingiz mumkin